Endi akademiyada eslaydigan bo'lsam, juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'lgan. Akademiyada men komandir guruhi bo'lganligim uchun endi qizlarimiz sen bizga ko'p motivatsiya berasan, chunki hamma ota-onasidan uzoqda, 1 yil o'qishda o'qib, uyiga 1 yilda bir marotaba borardi, o'sha amaliyot o'tash uchun borardi. Shuning uchun ham meni komandir guruhi qilib qo'yishganligiga men menda juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'lardi. Endi birgalikda qiziqarli voqealar bo'lardi. Endi eslasam, trassa bo'lgan. Juda ham ko'p qiziqarli voqealar bo'lardi. Endi hozir akademiyani bitirib bo'lganman, aytsam ham bo'lar edi. U payt qo'rqardik, naqa qilish uchun, nima dedi? Samovolka qilish uchun qo'rqardik. Lekin shunda ham men qanaqadir hech nimadan qo'rqmasdim-da, bilmayman. Tug'ilgan kun bo'lgan, bitta qizimizni tug'ilgan kuni. Shu qizimizni tug'ilgan kunida ota-onasini kiritmaganiga xafa bo'lganda, yig'lab o'tirgan bo'lgan. Keyin shu qizi kayfiyatini ko'tarayin deb Maksim Gorkiga borib, o'yinchoq olib kelmoqchi bo'lganman. O'yinchoq sotib olib, kayfiyatini ko'tarib, qizining nomidan beraman deb. Endi men komandirman. Keyin soatga, vaqtga qaramaganmiz. Ertalab test topshirganimdan keyin tashrif vaqti, trassa vaqtiga to'g'ri kelib qolgan. Samovolka qilaman deb, xursand bo'lganimda akademiyaning dorxonasida panjarasidan shunoq chiqqanimni bilaman. Ko'cha bo'm-bo'sh edi. Shunaqangi tezlikda mani mashinaning ichiga kimdirlar tiqib yuborganda, ko'zimni ochganimda mashinaning ichida ikkita bo'msh menga qarab, qayli kulganida yo'q, qayga tushib qoldim deganman avtomatlar bilan. O'sha payt anaqa maskalarni kiygan, o'sha payt men xavfsizlik o'zimizni O'zbekiston xavfsizligiga tan berganman, chunki shunaqangi darajada tezlik bilan ishlanar ekanki, o'sha payt men ko'zim bilan ko'rganman, o'zim ham tushunmay qolganman shunaqa tezlikda, hali mashinaning ichiga o'tirib qolganimni. Bir tomondan qo'rqayman, bitta qo'limda pul, bitta qo'limda telefon. Haligi mashinada aylantirib akademiyaga olib kelishganda, akademiyaga oldiga olib kelib qo'yishgan, ya'ni migalkalar bilan olib kelingan tutdim, 5 ta o'zimizni shu mashina sapravajdagi shu mashinalar bilan akademiya darvozasining oldiga kelganda men aytganman, bo'ldimi? Achislanga bo'ldim. Bo'ldi, meni haydashadi. Chunki ichkarida shuncha haligi naqalada qurolda shunaqa qop-qora kiyingan, meni ichimda qo'rqish yo'q, lekin baribir ham anaqa qilib o'tiribman-da, meni tartibni buzganligim uchun juda ham tartib intizom qattiq edi. Chunki bitta telefon agar ishlatilayotganligini bilsa ham, u payt talabalik safidan, ya'ni tinglovchilik safidan bo'shatilardi. Shunaqa qo'rquv bo'lsa ham, ishonch bo'lganda, yo'q, men mana shu yerdan ham chiqib ketaman. Keyin akademiyani anaqasini chaqirishgan, tartib bo'yicha chaqirishganda bu tinglovchingiz nechinchi kurs? Uzr, 4-chi kursda o'qiydi. Shunaqa holat bo'pti. Nimaga shu 4-chi kurs bo'lsa ham bilmaydim trassa vaqtini. Men shunchalik hali qizi xafa bo'lganiga kayfiyatini ko'taraman deb soatga ham qaramagan bo'lganman. Trassa vaqtida chiqib ketganman. Ichkariga kirsam, hamma akademiyadagi tinglovchilarda uzr du-du gap boshlangan bo'lgan. Shirinni olib ketdi, spetsnaz olib ketdi, qora maskalar olib ketdi. Xavfli bo'ldi, endi shirin ketdi deb o'tirishgan bo'lgan. Men kirib kelyapman o'sha payt. İçimde şunaqa nima deydi, faxr. Bir tomondan qutilganim, ikkinchi tomondan haligi akademiyaga 5 minutda qaytib kelganman-da, 5 daqiqaning ichida meni olib kirib qo'yishgan akademiyaning ichiga, ya'ni ishonchli qo'llar bilan shuncha odam olib kirib qo'yganda endi. O'sha payt qizlar aytgan, "Sen shularning qo'lidan sog'omon chiqdingmi? Sen hali general bo'lasan." Yuragi otdi kallasi ekan. Bo'lmasam shunchalik vaziyatni bilib turib chiqdingiz. Men aytdim, niyatni chiroyli qilish kerak-da. Men niyatim bitta shu yaqin dugonamizning qalbini, ko'nglini ko'tarish bo'lgan. Agar haqiqatdan ham bitta yaxshilik qilaman deb chiroyli niyatda chiqadigan bo'lsa, Xudoning o'zi asraydi hammani deganman-da, shu qizlarni esida qolganda, hammani esida qolgan. O'zim ham eslasam kulgim qistaydi. 7 yil tergovda ishladim. Keyin o'z xohishim bilan men u payt matbuot xizmati bo'lardi. Matbuot xizmatiga o'tganman. 2018-yilda matbuot xizmatida ishlab yurgan vaqtim o'sha yili aynan 2 oy o'tmasdan turib prezidentimizning qarorlari chiqdi. Ya'ni har bitta tizimda axborot xizmati, multimedia xizmatlari ochilishi bo'yicha qarorlari chiqdi. Men shunaqangi xursand bo'lganmanki, axborot xizmatiga ishni boshladim. Axborot xizmatini men juda ham yaxshi ko'raman, chunki men o'zim yoshligimdan shunaqa tadbirlarda qatnashib, o'zim ijod qilib yurganligim uchun menga umuman qiyin bo'lmagan. Naqrot men o'zimni haqiqiy kasbimni topdim deb o'ylaganman. Keyin Ichki ishlar vazirligida ham axborot xizmatida ham ishladim, ham 2 yil davomida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasida ham 2 yil ishladim.
jinoyat qidiruv boshqarmasidan keyin Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga xizmat faoliyatimni boshladim. Turmush o'rtog'imga rahmat deyman, chunki menga umr yo'ldosh, ham kasbimda yo'ldosh deydi-ku. Menga o'zlarini agar qanaqadir bir qiyinchiliklar bo'lib qoladigan bo'lsa, o'zlari yordam berib yoki yarim kechasi har xil tadbirlar bo'lib qoladi, tadbir o'tkaziladigan vaqtlarda men bilan birgalikda yuring ketdik deb o'zlari mashinalarga solib, endi yarim kechasi bo'ladimi, 12 bo'ladi, tungi vaqtlar bo'ladimi, 1-2 bo'ladimi, o'zlari olib kelib, shu tadbir o'tkazganimizdan keyin birgalashib uyga ketardik. Misol hech qachon siz ayol kishisiz, o'zingizga mos ishda ishlang, yoki masalan yarim kechasigacha nima bor ayol kishiga degan gaplar bo'lmagan. Keyin xotin-qizlar masalalari bo'yicha bo'lim boshlig'ligiga taklif qilishdi. Men to'g'risi o'zim qanday qilib bu sohaga kirib qolganimni ham bilmayman o'zim. Lekin boshda to'g'risi men xotin-qizlar bilan ishlashda menda mas'uliyat juda ham katta bo'lganda, mas'uliyat. Chunki ayol deganda men nozik xilqatni tushunamanda, ularga yordam berishga harakat qildim. Iloji boricha shu ayollarimizni barchasiga shunaqa topshiriq berdikki, har bitta xonadonma xonadon yurib, shu ayollarimizni qanaqa muammosi bor, nima qiynayapti ayol, ayoliga er tomonidan tazyiq o'tkazilyaptimi yoki uchinchi shaxs tomonidan tazyiq o'tkazilyaptimi, ishsizmi, balkim iqtisodiy tomondan yetishmovchilik bordir. Shu sababli men hamkorlik qilishga harakat qildim. Bandlikka ko'maklashish, oila va xotin-qizlar boshqarmasi, Toshkent shahar hokimiyatining oila va xotin-qizlar boshqarmasi bilan hamkorlikda tibbiyot bo'yicha va boshqa sohalar bo'yicha hamkorligi yo'lga qo'ydikda, hamkor reja ishlab chiqdik. Keyin buni loyihaga aylantirish boshladik. Ya'ni men kuchli ayolman degan loyihani e'lon qildik, chunki ko'p ayollarimiz internet tarmog'ida o'tirishadi va internet tarmog'i orqali e'lonni agar ko'rishadigan bo'lsa, bizga qiziqish bildirib, o'zlari kelishlarini xohlagan bo'lardik deb, keyin sekin-sekinchilik bilan bu men kuchli ayolman loyihasini ishga tushirishni boshladik, faoliyatini boshladik. Albatta, bu o'z samarasini berib, shunaqa ayollarimiz juda ham ko'p ayollarimiz murojaat qilishni boshlashdi va bu ayollarimiz shu loyiha orqasidan o'z kasblarini topishdi, hunar o'rganishdi, ishlarini boshlashdi, ishga joylashishdi, tibbiy yo'llanmalar olishdi, farzandlarini shu sport to'garaklariga qo'yishdi. Bu hammasi bepul. Bu hammasi hamkorlikda. Shunaqa qilib, biz bugungi kunda o'tgan yilgidan ko'ra shu oyda mana jinoyatchiligimiz 54%ga kamayishiga erishdik. Albatta, bu hamma shu inspektor xodimalarimizni, hamkor tashkilotlarimizni hamkorlikda olib borilgan ishi natijasi. Men birinchi farzandim Shahina Bonu, u kishi 12 yoshga to'ldilar. Bugungi kunda 4 ta tilni to'liq biladilar, mukammal darajada. Shu rus, ingliz, tojik va hamda arab tillarini biladilar. Ko'proq shu o'qishga, intilishga, rasm chizishga, shunaqa sohalarga qiziqadi. Ikkinchi o'g'lim Islomjon darsdan bo'sh vaqtlarida u juda ham sho'x, ikkita o'g'lim ham juda ham sho'x, otalariga o'xshagan sho'x. Endi men ham sho'x bo'lganman, to'g'ri, lekin ularda sport turi, futbol sport turiga borishadi, turli xil musobaqalarda qatnashishadi, chunki 3 yoshligidan boshlab futbol sport turi bilan professional darajada shug'ullanishni boshlashgan. Undan tashqari shaxmat to'garaklariga qatnashishadi. Ikkita o'g'lim ham shaxmat, ingliz tilini o'rganishga haligacha borishadi. Bo'sh vaqtlarini o'zi yo'q. Kichkina o'g'limiz Imronjon ham xuddi shu darsdan bo'sh vaqtlarida u ham til o'rganadi. Ingliz tilini hozir ingliz tili, endi tojikchani bilganligi uchun ingliz tilini hamda futbol sport turi bilan hozirgi kunda u ham musobaqalarga qatnashayotgan, respublika chempionatlarigacha chiqyapti o'zi musobaqalarda. Men farzandlarim qanaqa xohishi bo'ladigan bo'lsa, albatta men ularni xudo xohlasa qo'llab-quvvatlayman deyman. Qiz farzand dunyoga kelgan xonadonlarda iltimos qilgan bo'lardim ota-onalardan, qiz farzand dunyoni boshqaradigan ayol keldi, dunyoni eplay oladigan qizaloq dunyoga keldi deb boshqacha ko'z bilan qarashlarini istagan bo'lardim-da. Chunki ayolni qancha qo'llab-quvvatlasangiz, kerak bo'lsa, endi hech qachon erkakdan ayol kishi ustun bo'ladi degan mazmunda gapirayotganim yo'q, lekin ayol kishiga agar anaqa e'tibor berib, uni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsangiz, juda ham katta ishlarni amalga oshirishga qodir. Shu ichki ishlarda ishlamoqchi bo'lgan qizlarimiz, ya'ni ko'pchilik formani havas qiladi. To'g'ri, forma kiyish, hamma forma kiyishi mumkin, lekin formani mas'uliyati, davomi bor, davomiyligi bo'ladi. Shuning uchun ham men qizlardan iltimos qilgan bo'lardimki, kasb tanlayotgan vaqtda albatta o'zini xarakteridan kelib chiqish kerak birinchi o'rinda.
Çünkü bu işi boşlayıp oxiriga yetmeye qolishim bo'lmaydi. Bu işga astoyli kirishgan qizlarimni tabriklayman. Çünkü bu juda ham mas'uliyatli ve şu bilan birga sharafli kasb. Men juda ham xohlardim qizlarimiz ko'payishini xohlardim. Çünkü bu kasbga agar astoyli kirishadigan bo'lsangiz, şu kasb orqasida mana men baxtimni topdim. Shu sababli ham qizlarimizga aytgan bo'lardim ki, bu forma oddiygina forma kiyish emas. Bu katta mas'uliyat degani.